Suxta 80 mingga yaqin aholi istiqomat qilsa, ulardan 17500 nafarini 30 yoshgacha bo'lgan navqiron avlod vakillari tashkil etadi. E'tiborli jihati shundaki, suxlik yoshlar ham davlatimiz rahbarining har bir ezgu tashabbusidan bahraman bo'lib, yaratib berilayotgan imkoniyatlardan samarali foydalanib kelmoqdalar. Biroq, anklav hududida yoshlarni qiynab kelayotgan muammolar ham talaygina. Ana shu mavjud muammolarni o'rganib, o'z joyida bartaraf etish maqsadida Suxta hokim va yoshlar uchrashuvi o'tkazildi. Uchrashuvda yoshlar o'zlarini qiynab kelayotgan muammolarning yechimini topish uchun tuman hokimiga murojaat qilishdi. Yana bir e'tiborga molik jihat, suxlik yoshlarning vatanimiz ravnaqi, uning kelajagiga befarq emasliklari ular berilayotgan har bir savolda yaqqol ko'rinib turibdi. Bugun suxlik yoshlari hokimga o'zlarini qiynab kelayotgan muammolarni baralla e'lon qilishdi. Bundan ayon bo'ladiki, suxlik yoshlari yurt kelajagiga befarq emas. Bu imkoniyatlarni biz yoshlarga yaratib bergan prezidentimizga rahmat. Maktabimizda sinfxonalar yetmaydi, bog'chamizning yo'llari ta'mir talab. Bizning maktabda sport anjomlari yo'q. Meni ishga joylashtiring. Mahallamizga kitobxona ochib bering. Biz kredit olib tadbirkorlikni yo'lga qo'ymoqchimiz. Bizni qo'llab-quvvatlaysizmi kabi savollar tumanning barcha mahallalaridan kelgan yoshlar tomonidan berildi. Ba'zi masalalar o'z joyida, uchrashuv chog'ida bartaraf etilgan bo'lsa, qolgan muammolarning yechimi fursat talab etilishi ta'kidlandi. Uchrashuvdan so'ng joylarga borib murojaatlar o'rganildi hamda bartaraf etish choralari ko'rildi. Eng muhimi, bu kabi uchrashuvlarni tashkil etilishidan yoshlar manfaatdor va bundan juda ham minnatdor. Bunday yoshlar bilan uchrashuvda juda ko'p taklif kiritildi va biz bundan bag'oyat xursandmiz. Hammamizga xabarimiz bor, 2009-yil 27 dekabr kuni muhtaram yurtboshimizning biz yoshlar bilan uchrashuvi ham bo'lib o'tdi. Undan muhtaram yurtboshimizni biz yoshlarga qaratilayotgan e'tiborlarini, biz yoshlarga berilayotgan shart-sharoitlarni yagona imkonidir desam bir mubolag'a bo'lmaydi. Bu bizga katta quvonch, bizga shodlik, qanotimizga qanot bag'ishlaydi desam maqsadga muvofiq bo'lardi. Shu fursatdan foydalanib muhtaram yurtboshimizga biz yoshlarga yaratib berayotgan keng shart-sharoitlar uchun o'z butun suxlik yoshlari nomidan, butun qolaversa butun Farg'ona yoshlari nomidan o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz va albatta biz yoshlar muhtaram yurtboshimiz tomonidan amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlarga, ular tomonidan biz yoshlarga yaratib berayotgan shart-sharoitlarga ularga kamarbasta bo'lib muhtaram yurtboshimizning prezident komandalarida birlashib, qo'lni qo'lga berib birlashib shu islohotlarni birgalikda amalga oshirishga doimo tayyormiz. Dar haqiqat O'zbekiston yoshlar mamlakati. Shu sabab bu serqiyosh ulkada yoshlarga e'tibor davlat siyosatining ustuvor yo'nalishlaridan biriga aylangan. Prezidentimiz tashabbusi bilan navqiron avlod vakillariga yaratib berilayotgan imkoniyatlar bugun o'zining yuksak natijalarini berayotgani har qadamda sezilmoqda. Joylarda o'tkazilayotgan yoshlar va hokim uchrashuvi kelajagimiz vorislariga berilayotgan e'tiborning yana bir yorqin ifodasidir. Jahongir Sobirov, Faridun Parpiyev, So'x tumanidan maxsus tayyorlandi.